Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hamma yaxshimi, salomatmi? Men hozir Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidagi yuqumli kasallar shifoxonasidaman, virusologiyada, infeksionida. Mana kirish joy, kirish darvoza, palata. Bu yerdagi doktorlar, vrachlar, hamshiralar, ishchi xodimlar hammasi yaxshi, baraka topishsin, bemorlarni dori darmon bilan, o'zim tajribalarimdan kerak bo'lsa shirin so'z bilan davolashadi yaxshi. Ularga katta rahmat. Lekin judayam achinarli holat bor. Judayam achinarli. Mana shu man yotgan mana shu bo'limda, mana shu nimada xolodilnik yo'q, muzlatkich. Xolodilnik yo'q. Bir kefir ichasizmi yoki sut qatiq mahsulotlarimi yoki xul mevami hammasini birdan yeb qo'ymaysizku, olib qo'yasiz, bu issiqda aynib ketadi, uni uchun xolodilnikka hisob qo'yasiz. Hamma kasallar viloyatda qancha yotganman, respublika toshkentda qancha yotganman, ularda xolodilnik bor. Katta zalda obshir konditsioner bor, nima ularga yotadigan odamlar odamu, lekin bu yerdagilar odam emasmi? Jakub narsa bo'lmasa kerak, bitta xolodilnik yoki ikkita xolodilnik sut mahsulotlari uchun yoki oziq-ovqat uchun. Ikkita xolodilnik, obshir. Har bir xonaga, har bir palataga demaymiz, mayli. Obshirga qo'yish kerak, bu juda ham achinarli holat. Xolodilnik infeksionida, yuqumli kasallar shifoxonasida, Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida yo'q. O'ylab ko'ring. Keyin bu issiqda xonalar dim, juda ham dim. Mayli, har bir xonaga konditsionerni imkoni yo'qdir, iloji yo'qdir, mablag' yo'qdir. Lekin obshiy zalga bitta katta konditsioner qo'ysa bo'ladi-ku. U yoqda prezidentimiz qancha kecha Qashqadaryoga kelganda sog'liqni saqlashga qancha mablag' ajratdi? Trillion, million xarajat ajratdi sog'liqni saqlashga. Birinchi navbatda inson qadri deyapti. Qani o'sha pullar? Qani? Yo Chiroqchi tumanida inson qadri yo'qmi? Bitta doriga ham markaziy shifoxonadan so'raykan. Bularda nima deydi? O'zlarini buxgalteriyasi yoki o'zlari nimasi yo'q ekan. Nima bo'lsa markaziy. Bitta xolodilnik yo'q. Yoki konditsioner yo'q. Yuqumli kasalliklar yotibdi. Ovqat kelsa yoki orqasidan yo bir choy poy yo bo'lsa qata xul bema kelsa hammasini yeyolmaydi baribir kasal odam. Ozginasini yeydidagi qolganini sovutgichga olib qo'yish kerak. Lekin sovutgichi yo'q o'rtoqlar, u aynigandan keyin yana yeydimi, battar bu infeksiya tushib, mikrob tushib, battar rasvo bo'lmaydi. Men hurmatli Chiroqchi tumani nima deydi, to'rtta sektor rahbari sizlarni hududingizdagi fuqarolar mana shu yerda infeksionni banisida yotibdi. Bitta mahallani yoki bitta joyda odamlar emas. Hamma Chiroqchi, butun Chiroqchidan kelgan. Shifo ilinjida kelgan. Tushunyapsizlarmi? Dimdan, issiqdan, mana shu xolodilnik yo'qligidan aziyat chekyapti. Shifokorlarga ming rahmat, otasiga rahmat, ko'nglida kiri yo'q hammasini, sizni ko'nglingizni oladi. Dorilarni vaqtida qiladi, hamshiralari ham yaxshi, ishchilari ham yaxshi. Lekin ular xolodilnik olib kelib bermaydi. Nima uchun? Ular ham oila boqish kerak. Oyligidan olib kelib bersinmi? Pul qo'shib bemorlar uchun. O'zi arzimagan oylikka ishlaydi. To'rtta sektor rahbari sizlardan iltimos. Mahallalarga davay soliqni yiq. Tezlashtirib soliqqa tushum qil. Falonida, ustonida deymasa, mana shu banisaga kelib bitta xolodilnik olib beringizlar. Bitta sovutgich bilan, muzlatgich bilan, nima deydi? Konditsioner, obshis. Har bir xonaga kerak emas, uni hayotda qilolmaydi hech kim. Hayotda bizga qilolmayman, bilmadim, ertagu. Lekin bir dona muzlatgich, bir dona katta konditsioner, obshiy zalga, bemorlarni o'ylangizlar, iltimos. Inson qadri degan narsa gapda bo'lib qolmasin. Sog'liqni saqlashga qancha millionlar ajratilyapti, tilda bo'lib qolmasin. Yolg'on hisobotni bermaylik yuqoriga, iltimos sizlardan. Nimaga bir ozodlikka chiqish kerakmi yo bir Chiroqchini sharmanda qilib
Amerika ovoziga yoki iltuz yoki xullas negativ bizga bir qayerdagi bir boshqa kanallarga chiqish kerak. Shuni o'zimizda hal qilsak bo'lmaydimi? Iloji bor-ku, imkon bor-ku. Kecha futbollarda ko'ryapmiz, har bir nimaga bittadan televizor yo'q, yo'q, mana kasallarga bitta xaladinlik bilan obshi zalga sovutkichni iloji bor-ku. Hurmatli 4 tala sektor rahbari, hokim bova, nachalnik militsiya, hurmatli prokuror, hurmatli sog'liqni boshlig'i, sizlarni mana shu aholilaringiz, fuqarolaringiz, sizni otalib qolgan hududlaringizda bemorlar yotibdi bu yerda. Yotibdi. Mahallaga raislariga davay soliq deyiq, soliq tushimqi u yog'ida bu yog'ida demasdan bir urganingizlar, iltimos sizlardan. Iltimos. Prezidentga chiqish kerakmi? Voydat qilish kerakmi? Televideniyaga chiqish kerakmi? Hal qilsa bo'ladi-ku bu masalani. Etappa etap, bosqichma bosqich hal bo'ladigan narsa emas-ku bu. Xaladelik bilan muzlatkich. Ertaga shunday xaladelik chiqib kelar, muzlatkich keladi. Bu tarafga konditsioner bo'ldi. Ikkida. Bitta obshi konditsioner zalga. Muzlatkich oziq-ovqat uchun. Kasallarni ovqati ozgina yegandan keyin qolganini muzlatkichga solib qo'yadi. Mana derazasiga qo'yib qo'ymaydi, ya bir joylarga salqinda yo chuvin pashsha bor joyga soyaga olib bormaydi, muzlatkichda saqlaydi. O'rtoqlar, Qarshi shahrida bor, Toshkent shahrida bor. Men 2016 yildan beri yotaman, yotmagan viloyatim qolmadi, hamma joyda yaxshi. Bizning infeksionnida men har yili kelaman bir marta, o'zimizning infeksionniga hamda har yili bir marta kelaman yo tekshirishga o'zimni yoki bir marta bo'lsa ham 10 kun bo'lsa ham 5 kun bo'lsa ham yotib davolab lishini olib ketaman. Lekin bu narsa yo'q, haligacha yo'q. Uyat. Hurmatli hokim bo'l. Sizdan iltimos, mana shu murojaatni nima deydi? Fikr bildirib, deymizmi, inobatga olgan iltimos sizdan. Mana shu murojaat qolib ketmasin. Hurmatli sektor rahbarlari, sizlardan ham iltimos. Aholingizga yordam bering, bemor aholilaringizga. Axir hammalaringiz xalq uchun, biz uchun ishlayapsiz-ku, to'g'ri emasmi? Prezidentimiz ham xalq uchun ishlayapti-ku. Faqat davlatdan pul olish uchun ishlayapsizlarmi? Rahmat.